Nima uchun bugun mana shu Trans-Afg'on yo'li kun tartibiga chiqdi? Trans-Afg'on kommunikatsiyalari O'zbekiston uchun strategik ahamiyatga ega. Bu bizning xohishimiz hali. Lekin bu xohishimizni amalga oshishga bir nechta faktorlar hali yechilish kerak. Trans-Afg'on magistralining birinchi varianti ham bo'lgan aslida. Hali Pokiston bilan kelishuvlardan oldin Qirg'iziston orqali, O'zbekiston orqali yana Afg'onistonga, yana Eronga chiqish bu ham alternativ yo'l. Lekin alternativ yo'l asosiy emas. O'zbekiston baribir bor imkoniyatlardan foydalanish kerak-da. Ozgina imkoniyat bormi, shundan foydalanish kerak, bo'lmasa orqada qolib ketadi. Hatto Markaziy Osiyo davlatlari ichida ham raqobat kuchayib boryapti, e'tibor bering. Qiziqishdan nariga o'tmayapti-da. Qiziqishdan nariga o'tmayapti, ha. O'sha yerda ham e'tibor bering, O'zbekistonning pozitsiyasi yana bir bor yangradi. Lekin avtomobil yo'l yura oladigan yo'l umuman yo'q-da. Yo'q edi. Yo'lsizlikdan qiynaldi. Hozir asfalt qilsa bo'ldi, o'sha darajaga olib kelib qo'ydi. Bu hayratlanarli hol, tushunyapsizmi? Kirik o'yinchi Xitoyga hozir bir hisobdan vizov nima deydi, ana shu chaqiriq bilan chiqyapti-da Taliban. Aksincha, boshqa o'yinchilarni manfaati bu yerda barqarorlik o'rnatishga ta'sir qiladi. Assalomu alaykum aziz muxlislar, biz bugun Markaziy Osiyoni, xususan O'zbekistonni Janubiy Osiyo bilan bog'lovchi Afg'onistondan o'tadigan Trans-Afg'on kommunikatsiyasi haqida suhbatlashmoqchimiz. Buning uchun studiyamizga O'zbekiston prezidenti huzuridagi strategik islohotlar agentligi direktorining birinchi o'rinbosari Abdulla Qodirov va siyosatshunos olima Nargiz Umarovani taklif etganmiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Assalomu alaykum. Avvalambor suhbatni shundan boshlasak, 12-13 mart kunlari O'zbekiston tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov Afg'onistonga tashrif buyurdi va Talibonni bir nechta yuqori lavozimdagi rahbarlar bilan uchrashdi. Muhokama qilingan mavzular orasida mana shu Afg'onistondan Pokistonga o'tadigan Trans-Afg'on temir yo'l loyihasini muhokama etilgan. Bugungi kunda ko'rsatgan bo'ladi, ommaviy axborot vositalarida ham ayni shu loyiha haqida ko'plab xabarlar tarqalmoqda. Nima uchun bugun mana shu Trans-Afg'on yo'li kun tartibiga chiqdi? Kengroq yoritamiz deydigan bo'lsak, 7-oktyabrga qaytishimiz kerak bo'ladi, xabarlar bor. 7-oktyabrda Isroil bilan Falastina o'rtasidagi qarama-qarshi juda katta avj olgan va buning natijasida Husiylar Qizil dengizga kirish yo'llarini bekitib, u yerda AQShga va Isroilga tegishli bo'lgan turli kemalarga hujumlarni uyushtirgan. Demakki, Suvaysh kanalidan Qizil dengiz orqali o'tib borish yo'llari, ya'ni global Osiyo bilan global Yevropani bog'laydigan yo'llar va global g'arbni bog'lash, sharq bilan g'arbni bog'laydigan temir kechirasiz kema yo'llari, dengiz yo'llari xavf ostida turibdi bugungi kunda. Aynan shuning uchun ham alternativ yo'llarni qidirish bugungi kunda butun dunyo uchun juda bir katta bir bir ahamiyat kasb etgan. Endi bu alternativ yo'llar deganda qutblar haqida gapirishimiz kerak. Agar sharq bilan g'arbiy qutb to'g'risida gapiradigan bo'lsak, eng asosiy sharqda ikkita o'yinchi, bu yerda Xitoy bilan Hindiston va g'arbda eng asosiy bozorlardan biri Yevropa bozori turibdi va Yevropa bozori agar O'rta Yer dengiziga chiqilsa, O'rta Yer dengizidan Atlantika okeaniga chiqib, Shimoliy Amerika bilan savdo qilish mexanizmlari mavjud. Bu Janubiy Sharqiy Osiyo va Osiyo mintaqasida, Yevrosiyo mintaqasida joylashgan katta-katta nimalar. Endi bu qutblar orasida biz mana Xitoy bilan Hindistonni gapirib o'tsak, umuman Fors ko'rfazidagi boshqa mamlakatlardan gapirishimiz mumkin, ular o'rtada turibdi va ular ham Yevropa bilan va Rossiya bilan savdo qilish kanallarini o'zi uchun kengaytirish imkoniyatini va albattaki tabiiyki Hindiston va Xitoy bilan ham savdo qilish aloqalarini kengaytirish ular uchun juda ham ahamiyatga ega. Endi bu dorada bu agar shunday bir qutblar deb qaraydigan bo'lsa, ya'ni shimolda Rossiya va shimol orqali Yevropaga chiqish, g'arbda demak, asosan Yevropa va O'rta Yer dengizidan yana g'arbga chiqish bo'lsa, sharqda Xitoy bilan Hindiston va o'rtada Fors ko'rfazidagi mamlakatlar va O'rta Osiyo, Markaziy Osiyo mamlakatlari turibdi. Ayni shu qutblarning o'rtasida demak bizni iqtisodiy va siyosiy manfaatlarimiz turibdi degani. Trans-Afg'on kommunikatsiyalari O'zbekiston uchun strategik ahamiyatga ega, juda ham to'g'ri aytdi. Birinchidan bu qo'shni davlat biz uchun qo'shni davlat hisoblanadi. Ikkinchidan O'zbekiston Markaziy Osiyo davlatlariga qaraganda
Afg'onistonga chiqish nuqtai nazaridan biroz ustuvorlikka ega. Sababi 2010-yilda biz bilamiz, O'zbekiston demak Termizni o'sha Afg'oniston bilan bog'laydigan Termiz Xayraton Mozori Sharifga chiqadigan temir yo'lni quradi va 2011-yildan buyon to'xtovsiz ravishda bu temir yo'l faoliyat ko'rsatyapti. Faqat oxirgi paytda biroz Mozori Sharifga o'tadigan o'sha Xayraton Mozori Sharif qismigina to'xtab qolgan, sababi hozir biz O'zbekiston tomoni shu temir yo'lni ta'mirlash ishlarini olib boryapti. Mana oradan 10 yildan ortiq vaqt o'tdi. Hozircha shu ustuvorligimiz bor. Endi biz mana shu qo'shnichilik munosabatlaridan foydalangan holda o'zimiz uchun alternativ marshrutlar. Juda ham to'g'ri aytdilar. Bugungi kunda geosiyosiy beqarorlik yuzaga kelayotgan va keskinlashuv darajasi ortib borayotgan paytda barcha davlatlar uchun transport logistika nuqtai nazaridan biroz mustaqillikka erishish va alternativ bozorlarga chiqishning alternativ yo'llarini topish va rivojlantirish masalasi ustuvor hisoblanadi. Shu nuqtai nazaridan albatta madomiki O'zbekiston Afg'onistonga chiqish imkoniyatiga ega ekan, endi Afg'onistonni o'zidan ham foydalanib boshqa bozorlarga chiqish imkoniyatlarini ko'rib chiqyapti. Bu loyiha bugun yoki kecha paydo bo'lib bo'lgan loyiha emas. O'zi bitta narsani tushunishimiz kerak. Rasmiy doiralar tilidan aytilgan istalgan loyihani kamida 5 balki 10 yil oldin o'sha rejasi tuziladi, bu narsalar muhokama qilinadi, ko'rib chiqiladi. Balki o'sha iqtisodiy asoslari strategik nuqtai nazardan qanday ustuvorlikka ega bo'lish mumkin va hokazo barcha tomonlar ko'rib chiqilgan holda keyin ommaga deylik taqdim etiladi. Shu nuqtai nazardan Transavon temir yo'li ham shunday, lekin men bitta narsani aytib o'tmoqchi edim. Ochiq ma'lumotlarga ko'ra 2019-yilda o'sha paytda o'sha Pokistonda Pokiston hukumati o'sha bosh vaziri bilan O'zbekiston delegatsiyasining uchrashuvlari bo'ladi. Bu yerda ikkita ustuvor masalalardan bittasi aynan transport logistika masalasi bo'ladi. Ya'ni Afg'oniston orqali Pokiston transport tizimiga ulanish masalasi ko'rib chiqiladi. Nimaga? Chunki Pokiston hozir Xitoyning ko'magida, Xitoyning umuman olganda investitsiyalar hisobiga o'zini transport tizimini anchagina jonlantirib modernizatsiya qilyapti. Ikkita katta porti bor. Bevosita Hind okeaniga chiqadigan porti. Birinchisi Karachi bo'lsa, nisbatan yoshrog'i Bugvadar porti. Mana hozir biz Transavon temir yo'lini Peshavorgacha, Peshavordan endi temir yoki avtomobil yo'llari orqali Gvadarga chiqish masalasi turibdi. Transavonning asosiy manzili oxir borar yo'li shu Gvadar bo'ladi. Lekin bitta narsani eslatib o'tmoqchimiz. Biz Transavon kommunikatsiyalarini rivojlantirishi va ulardan foydalanishi ancha avval ham boshlangan. Bu temir yo'l paydo, temir yo'l loyihasi paydo bo'lishdan ham oldin. Men aytaman, Transavon magistralining birinchi varianti ham bo'lgan aslida. Hali Pokiston bilan kelishuvlardan oldin Eron orqali Afg'onistondan orqali Eronga chiqish imkoniyatini biz ko'rib chiqamiz va 2017-yilda o'sha Afg'onistonni oldingi ma'muriyati, ya'ni Ashraf G'ani prezident, Ashraf G'ani O'zbekistonga Toshkentga tashrifi doirasida biz kelishuvga erishganmiz o'sha Afg'on tomoni bilan o'sha Bozori Sharifgacha borgan temir yo'lni Xirot bilan bog'lab Xirotdan keyin Eronga chiqish. Ha, bu Transavon koridori nimaga koridor? Sababi bu bizni qismimiz bo'lsa, biz qurishimiz kerak bo'lgan qismi bo'lsa, temir yo'lining ikkinchi qismi aynan Eron tomonidan quriladigan Xaf Xirot yo'nalishidagi temir yo'l edi va oxirgi ma'lumotlarga qaraganda 4 ta qismdan iborat bu temir yo'lni 4-chi qismi deyarli mana tugallanish arafasida turibdi va Eron o'zini qismini tugatib, Afg'onistonga temir yo'l orqali chiqish imkoniyatini ko'rib chiqyapti hozir. Yana bitta qo'shimcha aytmoqchiman, oxirgi gapimga biroz qo'shimcha qilgan holatda biz to'xtatib qo'ygandek go'yo Eronga chiqish imkoniyatini, lekin aslida to'xtatib qo'yganimiz yo'q. Bu e'tiborimiz markazda juda ham birlamchi darajada bo'lmasa ham, shu Peshavorga chiqadigan yo'l darajasida bo'lmasa ham, lekin O'zbekiston transport tizimini rivojlantirishga doir 2035-yilgacha imzolangan strategiyada ham aynan shu koridor masalasi kun tartibida qo'yilgan. Ya'ni biz Eron bilan, mana oxirgi paytlarda hatto Eronni Eron bilan muzokaralarda ham bot-bot tilga olinyapti mana shu marshrut. Shu marshrutni rivojlantirish imkoniyati, chunki Eron ham baribir Eron uchun ham shu masala turibdi, alternativ yo'llar.
masalasi turibdi. Ya'ni to'g'ri, hozir Turkmaniston orqali Eron chiqishi mumkin Markaziy Osiyo davlatlariga, O'zbekistonga xususan va biz Turkmaniston orqali bu marshrutni ham yana hozir biz jonlantirish. Lekin baribir Afg'onistondagi beqarorlik mana aytiladi, ko'pincha to'xtatib turuvchi faktor sifatida. Lekin hozir Taliban bilan juda ham ko'p mamlakati aslida ham diplomatik munosabatlar hatto o'rnatishyapti va muzokaralar olib borishyapti transport masalasida. O'zbekistonning manfaatlari to'g'risida gapiradigan bo'lsak, 2023 yil natijalariga bo'yicha O'zbekistonda tranzit yuklarining hajmi 11-13 million tonnani tashkil etgan. Lekin agar bu ko'pmi kammi deb qaraydigan bo'lsak, Xitoy bilan Qozog'iston orqali Kaspiy dengiziga o'tgan o'rta marshrut bo'yicha bugungi kunda umumiy yuk tashish miqdori taxminan 80 million tonnadan oshib ketgan. Ya'ni bu ko'rib turibmizki, juda ham katta bir farq qilib turgan narsa. Endi biz O'zbekiston juda xohlaganimiz bilan Afg'oniston orqali Pokiston bilan dengizga chiqamizmi yoki Eron orqali dengizga chiqamizmi? Bu bizning xohishimiz hali. Lekin bu xohishimizni amalga oshishga bir nechta faktorlar hali yechilishi kerak va shu to'g'ri kelish kerak. To'g'ri aytib o'tdinglar, Nargizaxon, bizning eng katta yutug'imiz Mazar-i Sharifgacha qurgan temir yo'limiz va uni davom ettirish imkoniyatimiz bor. Lekin bu yerda texnik muammolar bor, siyosiy muammolar va iqtisodiy muammolar bor. Ya'ni moliyaviy muammolar juda ham katta va bu muammolar qanday qaysi tezlikda hal qilinishi bugunda nafaqat qachon qaysi tezlikda hal qilinishi ham juda katta ahamiyatga ega. Chunki boyaga aytganimdek, ko'rinib turibdiki, hozirgi kunda juda ham katta geosiyosiy notinchlik kuchayib boryapti va geosiyosiy notinchlikda Sudan o'tib boradigan yo'llarning xavfi kuchaygani uchun demakki qurg'oqlikdan o'tish yo'llariga alternativa sifatida qaralyapti va ular suv yo'llariga ham raqobat bo'lishi bugungi kunda ko'rinib qoldi. Endi boyaga aytganimdek qutb deb qaraganimizda agar Xitoyni oladigan bo'lsak, Xitoy uchun O'rta Markaziy Osiyodan o'tadigan yo'llar juda katta birinchi ahamiyatga ega emas bugungi kunda, chunki Xitoy uchun o'rta yo'l bor. Va shimoliy yo'l bor. Rossiya hududidan o'tadigan shimoliy yo'l, o'rta yo'l Qozog'iston hududidan Kaspiyga chiqadigan orqali va ular uchun janubiy yo'l, ya'ni Qirg'iziston va O'zbekiston uchun o'tadigan yo'l ham juda katta bir ahamiyatga ega emas, chunki boyaga aytganimdek, hamma narsani hal qiladigan narsa tashib o'tiladigan yuklarning hajmi. Endi Xitoy uchun juda qiziq narsa bo'lgan qiziq narsa Pokiston orqali Eronga chiqib Irondagi juda katta resurslarga sherik bo'lish, chunki ular yaqinda xabaringiz bor, strategik 25 yillik mo'ljallangan strategik iqtisodiy kooperatsiya bo'yicha qo'l qo'yishgan va Xitoydan ayniqsa uglevodorodlarni olish bo'yicha juda katta bir qiziqish bor Xitoyda. Shuning uchun ham ular to'g'ridan-to'g'ri Pokistonga chiqib, Pokistonga Eron bu chiqish bular uchun eng to'g'ri yo'l va Xitoy bugungi kunda ikkinchi texnik masalani ham hal qilmoqchi. Ya'ni temir yo'lni kengligi Xitoy temir yo'lining kengligi bilan bir xil bo'ladi. Shu boshidan oxirgacha Xitoy standarti bilan qurmoqchi. Chunki Eronda boshqa standart, Pokistonda boshqa standart, Xitoyda boshqa standart. Shuning uchun bu texnik tomondan buni ham hal qilmadi. Endi moliyaviy tomondan ham Xitoy eng katta investor bo'lmoqchi. Texnik tomondan imkoniyatlari bor. Shuning uchun Xitoyga bu loyihani amalga oshirish ko'proq aytaylik ahamiyat kasb etgan. Endi Qirg'iziston orqali, O'zbekiston orqali yana Afg'onistonga, yana Eronga chiqish bu ham alternativ yo'l, lekin alternativ yo'l. Asosiy emas. Shuning uchun buni amalga oshirishi bir qancha haligi omillarga bog'liq. Ayniqsa aytaymanku, bu ketadigan investitsiyalar hajmi, texnik jihatdan va eng muhimi qaysi muddat davomida amalga oshirishi mumkinligi juda ham katta ahamiyatga ega. Yuklarni tashib o'tish. Bu chunki haligi vaqt bu pul degani. Endi bu Xitoy to'g'risida gapirdik. Lekin hozir global g'arb bilan Yevropa uchun eng muhim narsa Xitoy rivojlanishini cheklash. Demakki, ular o'zini nimasini butun umidini Hindiston bilan savdo aloqalarini boqlashga harakat qiladi. Demakki, ular uchun ayniqsa Hindiston portlariga chiqish Eron orqali yoki aytaylik boshqa portlarga chiqish juda ham katta ahamiyatga ega. Endi
mana hozir suv ochgan aldagi va xususiyatlarda bo'layotgan masalan tufayli bular boshqa Fors ko'rfaziga chiqib, Fors ko'rfazi orqali Iroqdan chiqib ketish imkoniyati bor. Lekin bu loyihani asosan Turkiya suryapti, chunki Turkiya Iroq orqali Saudiya Arabistonini ham, Eronni ham bog'lamoqchi va u orqali Hindistonga chiqish niyatlari bor va Xitoy bilan savdo qilish imkoniyatlari bor. Bu ya'ni ko'rmoqchimiz boshqa o'yinchini ham inobatga olishimiz kerak bu yerda. Rossiyani oladigan bo'lsak, Rossiya shu savol bermoqchi edim, chunki 22 fevral kuni Qozon shahrida bo'lib o'tgan yig'ilishda Rossiya prezidenti Vladimir Putin ayni Trans-Afg'on yo'lagida Rossiyani qatnash manfaatdor ekanligini va qatnashmoqchi ekanligini aytgan ekanda, shu savolni bermoqchi edim. Rossiyaning manfaatlari ham qiziqishlari bor ekan, qanday manfaatlari bor demoqchi edim. Albatta. Bugungi kunda Shvetsiya NATO a'zosi bo'lgandan keyin Baltik dengizi orqali savdo qilish perspektivalari ancha qisqarib qoldi-da. Shuning uchun Rossiya birinchi navbatda hozir global janubga o'g'irilishga harakat qilyapti. Shuning uchun Osiyo tomonga, uning uchun Sankt-Peterburg bilan Kaspiy dengiziga, Kaspiy dengizidan Eronga chiqib, Erondan keyin Fors ko'rfaziga chiqib, Hindiston va boshqa davlatlar bilan savdo qilish bu Rossiya uchun juda katta ahamiyatga ega. Endi mana hozir ko'rib turgan nimamizda Rossiya uchun eng muhim va eng haligi birinchi navbatda ko'riladigan marshrut bu Arxangelskga chiqish, kechirasiz, Astraxanga chiqish, Astraxandan demak Eronni Eron portlariga chiqish, Eron portlari orqali Qizil dengizga va Fors ko'rpasiga va Arabiston dengiziga chiqish, Hindistonga chiqish. Endi bugungi kunda Rossiya ikkinchi loyihani ham ko'rib chiqyapti. Bu Eron orqali, Gürcistan orqali va Armaniston orqali Rossiya portlariga chiqish. Bu ham Rossiya uchun bitta loyihalardan biri. Endi Rossiya yana bitta loyihasi, biz uchinchi loyihasi, ya'ni O'zbekiston Afg'oniston orqali yo Eronga yoki Pokistonga chiqib, shu boyiga aytgandek Fors ko'rfazi va Arabiston dengiziga chiqish. Uchchala loyiha, uchchala yo'nalishga ham Rossiyani bir xil qiziqishi bor, lekin qaysi birini amalga oshiradi degan ehtimolni ko'rsak, menimcha bugungi kunda eng katta to'g'ridan to'g'ri va eng haligi texnik jihatdan amalga oshirish oson bo'lgan yo'l mana shu o'rta koridor, ya'ni Sankt-Peterburgdan demak Astraxanga, Astraxandan Eron, Kaspiy orqali Eron portlariga chiqish va hokazo. Bu katta alternativa bo'ladi. Endi boyaga aytganim haligi Armaniston bilan Gürcistan orqali va hamda O'zbekiston bilan orqali u ham alternativ yo'nalish, lekin asosiy deb qaraladi. Prioritetmas. Narizaba agar qo'shimchalaringiz bo'lsa? Juda ham to'g'ri aytdilar. Biz asosiy prioritet biz uchun bu temir yo'l, lekin O'zbekiston baribir bor imkoniyatlardan foydalanish kerakda. Ozgina imkoniyat bormi, shundan foydalanish kerak, bo'lmasa orqada qolib ketadi. Hatto Markaziy Osiyo davlatlari ichida ham raqobat kuchayib boryapti, e'tibor bering. Bizning asosiy raqobatchilarimiz yana geografik nuqtai nazaridan ko'p narsa geografiya Qozog'istonning foydasiga ishlayotgan bo'lsa, oxirgi paytlarda biz doimiy neutral deb aytadigan Turkmaniston ham mana o'zini pozitsiyalarini hozir juda ham kuchaytirib boryapti. Ham Eron yo'nalishida, ham Afg'oniston yo'nalishida oxirgi voqealarni e'tibor bering, Lojvard koridorini masalan, yana tiklash masalasi ko'rib chiqilishi. Lojvard koridori bu Turkmaniston tranziti degani. Bu O'zbekiston uchun sog'lom raqobatchi paydo bo'lyapti degani Trans-Afg'on kommunikatsiyalarida. O'shaning uchun O'zbekistonning imkoniyatlari borgan sayin o'sha Markaziy Osiyo davlatlarini ham o'zini harakatini to'xtatmayotgani hisobiga borgan sayin toray boryapti. Va o'shaning uchun ozgina ochilgan o'sha okno возможности deydi, o'shandan foydalanib qolish kerak. Ozgina qo'shimcha qilmoqchi edim, qo'shilgan holatda albatta Abdurakanov fikrlariga, yirik o'yinchilar albatta o'zini prioritetlariga ega, hozir to'ppa-to'g'ri ta'kidlab o'tdilar, lekin bitta narsa, o'zi koridorlar deganimizda juda ham katta transkontinental koridorlar haqida gap ketganda, odatda qutblar tilga olinadi, bu yerda endi har xil variatsiyalar bo'ladi. Hozir o'zida bir nechta variatsiyani aytdim, misol uchun mana Rossiyani Eronga chiqadigani bu shimol janub aslida koridorini bitta variatsiyasi hisoblanadi asosiy Rossiya uchun, lekin hozir shimol janub o'zini ham O'zbekiston hozir o'zini tranzit xizmatlarini
taklif qilgan holida mana Transavg'on magistralni o'zi ham shimol-janub koridorini tarkibiy qismi deb ko'rishimiz ham mumkin aslida. Hozircha rasmiy ravishda emas, lekin umuman olganda shunday bo'ladi, chunki janubga chiqadigan alternativ yo'l hisoblanadi. Va yana bitta narsa, Pokiston haqida aytib o'tganlarida Pokistonga juda ham katta investitsiya kiritgan Xitoy. Chunki Xitoyni bir kamar, bir bebog', bir yo'l ulkan global loyihasini doirasida eng qimmat loyiha bu Xitoy-Pokiston iqtisodiy koridori loyihasi hisoblanadi. Bu juda ham qimmatbaho loyiha, 60 milliarddan ortiq dollar hozirgi kunda tikilgan va o'sha xususan portlarga. Va men shunday ko'ryapmanki, baribir Xitoy bu vosita bo'lsa ham manfaatdor, sababi bu koridorni endi yuk bilan ta'minlash kerak. Pokistonni portlarga shuncha milliard investitsiya kiritayotgan Xitoy albatta yuklar bilan ta'minlashni ham o'zini zimmasiga qaysidir ma'noda oladi. Va o'shaning uchun baribir Markaziy Osiyodan keladigan yuklar va Markaziy Osiyo orqali keladigan yo'llar, yuklar Afg'onistonga kirib, keyin Pokistonga chiqadigan yuklar Xitoy uchun albatta birlamchi bo'lmasa ham, lekin muhim ahamiyatga ega va to'g'ri aytib o'tirib, hech bo'lmaganda alternativa paydo bo'ladi. Rossiya ham bejizga emas, o'zi Rossiya aslida qiziqish bildirgani bu kecha emas. Kechadan buyon qiziqish bildirmayapti. 18-yilda ham bu 2018-yilda ham bu ma'lumotlar tarqalgan edi. Turli qarashlarga ko'ra qiziqishdan nariga o'tmayapti. Qiziqishdan nariga o'tmayapti, ha. Endi hozir ham biz hali aniq bilmaymiz. Masalan, men hali o'zim aniq qarorga kelganim yo'q. Rossiyaning ishtiroki nimadan iborat bo'ladi? Temir yo'l qurilishida ishtirok etadimi yoki temir yo'lni transport iqtisodiy asoslarini yaratishdami, texnik jihatdan ko'maklashadimi? Investor sifatida kiradimi? Balkim investor sifatida kirishi dargumon, chunki bunaqa investitsiyalarni zimmasiga olish umuman mantiqsizlik bo'lgan bo'lardi Rossiyani boshqa mana shuncha koridorlari turgan paytda. Endi hozir bu yerda yana bitta o'yinchilar bor, bir guruh o'yinchilar bor. Bu Fors Ko'rfazi davlatlari. Chunki Fors Ko'rfazi davlatlari bilan O'zbekiston ham oxirgi paytlarda aloqalarda. Qatar bilan to'g'ri aytingiz. Oxirgi 2 yildan kuzatadigan bo'lsak, o'tgan 23 yil va bu yerga aman qismini. Birinchi marotaba Qatar delegatsiyasidan maxsus keldi ham. O'zbekistonga keldi va mana shu temir yo'lni taqdimoti o'tkazildi va undan keyingi xabarlar bo'yicha Qatar ishtirok etishga qiziqish bildirgan. Bu ham Abdulla Kantillari bilan aytganda qiziqishdan hali nariga o'tmayapti. Biz bilmaymiz Qatar hozir investor sifatida kiradimi bu temir yo'lga yoki boshqa nuqtai nazardan. U kiradimi yo'qmi u? Bundan tashqari mana boshqa da arab davlatlari ham qiziqish bildirayotgani haqida eshityapmiz. Lekin to'g'ri, hozircha O'zbekiston asosiy benefitsiar ham, asosiy xohlayotgan bu narsaga tayyor bo'lib turgan davlat ham O'zbekiston bo'lib turibdi. Mana shu loyihalar mintaqada xavfsizlik va barqarorlikni ta'minlashda qanday rol o'ynaydi sizlarcha? Bitta eng asosiy birinchi savolingizga ham, ikkinchi savolingizga ham javob shu yerdaki, shu aytilgan marshrutlardan qaysi biri amalga oshishini ehtimoli katta degan savol ham tug'iladi. Mani fikrimcha bu yerda eng katta rolni energetik resurslarni eksport qilish imkoniyatlari har bir mamlakat uchun va import qilish imkoniyatlari juda ham katta rol o'ynaydi. Mana hozir Qatar to'g'risida gapirdik. Qatarning ham eng asosiy manfaati o'sha Fors Ko'rfazi hamma mamlakatlarning manfaati uglevodor resurslarini Xitoyga, Hindistonga va global Yevropaga sotish. Shuning uchun ham ular bu g'oyalarga qiziqishadi. Chunki bu temir yo'llari eng katta bir transport marshrutlaridan biri bo'lib qolishi ular uchun juda ham ma'qul. Ikkinchi masala faqatgina uglevodorodlar emas, elektr energiya uglevodorodlar orqali ishlab chiqarilgan elektr energiyani ham sotish bu yerda juda katta ahamiyatga ega, chunki 70-yillarda Yevropa komissiyasi tomonidan Kasa 1000 degan bir loyiha ishlab chiqarilgan. Bu Kasa 1000 asosan shu o'zi Transavg'on temir yo'l qurilishiga turtki bo'lgan loyihalardan biri, chunki u asosan O'rta Osiyo mamlakatlaridagi ortiqcha elektr energiyani Afg'onistonga va Pokiston orqali Hindistonga eksport qilish loyihasi edi. 1000 volt 2500 volt yo'nalishda shu 1000 kasa 1000 deb aytilganining sababi ham shu edi. Endi bu elektr energiyasini eksporti. Endi hozir mana shu Transavg'on yo'nalishini bo'yicha elektrlashtirilgan o'sha Kasa 1000 yo'nalishida ishlarni ham olib borish nazarda tutilyapti. Bu energetika eksportini eng katta bir yo'nalish. Agar shu loyiha
qiziqış bo'lib ve energetikani eksport qilish imkoniyatlari Rossiyadan yoki Qozog'istondan yoki boshqa O'zbekistondan shu aniq bo'ladigan bo'lsa, bu loyihani amalga oshirish istiqbollari juda keng bo'ladi. Ya'ni ikkita yo'nalish. Uglevodorodlar hamda ular bazasida yaratilgan elektr energiyasining eksporti juda ham katta ahamiyatga ega bo'ladi. Endi aynan shuning uchun ham men o'ylaymanki, Rossiyani bugungi kunda o'zining gazini O'zbekistonga ko'proq sotish va O'zbekiston energetik imkonini kengaytirish va O'zbekistondagi gaz depozitlarini saqlanadigan gaz omborlarini sotib olishdagi qiziqish ham aynan shu bilan bog'liq. Ya'ni ular O'zbekistonda qandaydir o'ziga xos hub qilib bu yerda elektr energiyasini ishlab chiqarib turish shu gaz negizida. Uni Pokistonga va Hindistonga va boshqa mamlakatlarga sotish imkoniyati ularda paydo bo'ladi. Eng katta global ularning qiziqishi ham ana shunda. Xuddi shu narsa Qatar uchun ham, Saudi Arabiston uchun, Iron uchun ham qiziq. Shuning uchun bular har xil variantda. Endi Turkmaniston to'g'risida gapiradigan bo'lsak, Turkmaniston bugungi kunda aniq bildiki, Xitoyga eksportini oshirishga juda katta yo'l qolmaydi. Shuning uchun hozir Turkmaniston o'zini gaz eksportini ko'proq g'arbga qaratyapti va ular o'sha siz aytib o'tgan lojvar koridori orqali eksport qilib Turkiyani gaz xabiga qo'shilib turib, Turkiya gaz xabi orqali Yevropaga nima gazini o'zini eksport qilishga ko'proq qiziqib boryapti. Ya'ni ko'rib turibmizki, bu juda ham haligi aniq gapiradigan bir hali tushga kelgani juda ham ko'p faktorlar bor. Boyaga aytganimdek, iqtisodiy, moliyaviy va texnik jihatdan faktorlar bor va voqealar rostdan ham juda bir haligi kaleidoskopga o'xshab tez o'zgarib boryapti. Umid qilamizki, O'zbekiston aktiv harakati bugungi kunda Nargizaxon aytib o'tgan yana transport vazirligi Afg'onistonga bordi. Undan keyin Rossiya bilan uchrashuvlar bo'ldi, Qatarda uchrashuvlar bo'ldi, aytaylik Xitoyda ham uchrashuv bo'ldi, buni aytib o'tishimiz kerak. Bularning hammasi bizning aktivligimiz yaxshi bir natijalar berib, tezroq biz shu loyihani texnik iqtisodiy asoslarini yaratib, unga investorlarni pulini yaratib va uni tezroq realizatsiya qilishga kirishib boramiz. Endi bu yerda yana bitta narsani aytib o'tishimiz kerak. Bu yana haligi bu loyihani amalga oshishining yana bitta katta elementi bor. Qashqardan Qirg'izistonga kirib, Qirg'izistondan Qorasuv orqali O'zbekistonga Anjon orqali kirib keladigan temir yo'li ham. Bu ham juda katta ahamiyatga ega. Agar buni ham amalga oshirish bugungi kunda mana sarq sinjib qoldi. Bu loyiha kichik loyiha emas bu ham. Agar aytaylik Trans-Afg'on yo'nalishdagi loyiha bugungi kunda 6-9 milliard baholanayotgan bo'lsa, bu loyiha 5 milliard baholanyapti. Ya'ni umumiy olganda 12 milliard loyiha bu kichik pul emas. Bunga albatta investorlar topish kerak. Demak, o'ylaymanki, investorlar orasida birinchi navbatda Xitoy turadi, Qatar, Fors ko'rfazi mamlakatlari turishi mumkin. Albatta Rossiya ham baribir chetda turmaydi. U ham o'zini qarab imkoniyatlarini ishga soladi. Men yana ozgina qo'shimcha qilgan holda xavfsizlik masalasiga keyin javob beraman. Endi eslatib o'tmoqchi edim, aynan shu koridorni O'zbekistonda bir necha yil avval bu rejani biz ma'lumam qildik. Mana shu ikkita muhim biz uchun muhim bugungi kunda eng yuqori prioritetga ega bo'lgan ikkita koridorni bir-biri bilan ulab, yana ham muhim strategik koridorga aylantirish. Madomiki, agar mana shu temir yo'l demak, Xitoyni Qirg'iziston va O'zbekiston bilan bog'laydigan temir yo'l ishga tushadigan bo'lsa, bizning Markaziy Osiyo mintaqasida yana bir aytaman, raqobat bardoshligimiz oshadi. Sababi biz orqali Xitoyni Afg'oniston orqali bog'lash Qozog'iston tranzitini biroz o'sha nima deydi, raqobat potensialini pasaytiradi. Sababi vaqt nuqtai nazaridan yuklarni tashuvi anchagina tejaladi. Bu albatta o'sha mablag'ni ham tejalishga olib keladi va biz yana bitta narsani e'tiborga olishimiz kerak. Transafg'on temir yo'l qurilishidan yirik o'yinchilardan tashqari Markaziy Osiyo respublikalarining ham qiziqishi bor. Masalan, Qirg'iziston biz orqali bog'lanadigan deyilgan, biz tranzit vazifasini bajaramiz. Qozog'iston e'tibor bergan bo'lsak, oldingi yillarda Qosim Jo'mart To'qayev hatto o'sha Transafg'on temir yo'lini qurilishini biz qo'llab-quvvatlaymiz degan bayonotlarni ham bergandik. Chunki Qozog'iston ham Afg'oniston bilan, Afg'onistonga chiqish nuqtai nazaridan Afg'oniston bilan savdo aloqalarini anchagina jonlantiryapti. To'g'ri, Turkmaniston tranzitiga ham hozir e'tiborni kuchaytiryapti Qozog'iston. Lekin hozircha yana bir bor aytaman, o'sha Xayraton Mozoi Sharif
temir yo'lni mavjudligi hisobiga O'zbekistonning pozitsiyalari anchagina kuchliroq. Xavfsizlik nuqtai nazaridan. Mana hozir siz kechagi mart 12-13 mart kunlari O'zbekiston delegatsiyasini Baxtiyor Saidov Tashqi ishlar vazirligi boshchiligidagi anaqa tashrifini ham o'zlatib o'tdingiz. O'sha yerda ham e'tibor bering, O'zbekistonning pozitsiyasi yana bir bor yangradi. Biz Afg'onistonni Markaziy Osiyo davlatlari sifatida, ya'ni mintaqasini, iqtisodiy mintaqasini bir vakili sifatida ko'ryapmiz. Deyildi qat'iy ravishda. O'zbek qismi. Ha, bu qismi sifatida ko'rgan holatda albatta Transafg'on temir yo'lini qurilishi bu nafaqat iqtisodiy barqarorlikka, bu ijtimoiy barqarorlikka ham olib keladi. Ijtimoiy barqarorlik o'z-o'zidan mana masalan elementar narsada ishchi kuchlarni yaratilishi, masalan Afg'onistonda temir yo'l paydo bo'lsa, bu ishchi kuchlar, bu infrastruktura degani, bu yangi ish o'rinlari degani, to'g'rimi? Hozir Afg'oniston juda ham og'ir ahvolda. Endi shu Afg'onistonni ham rivojlantirish nuqtai nazaridan bu temir yo'l katta imkoniyatlarni beradi qo'shni Afg'onistonga va o'z-o'zidan biz doimo eng nafaqat Markaziy Osiyo mintaqasi davlatlari, balki atrofimizdagi yirik o'yinchilarni ham, xususan Xitoyni ham tashvishga solib turayotgan xavfsizlik faktori bor. O'sha beqarorlikning asosiy manbai sifatida haligacha Afg'oniston ko'rib chiqilyapti, chunki iqtisodiy nuqtai nazardan ham beqaror vaziyat, hali tan olinmagan hukumat bor Afg'onistonda va o'shaning uchun bu temir yo'l hech bo'lmaganda ozgina bo'lsa ham iqtisodiy va ijtimoiy vaziyatni biroz ko'tarishga imkoniyat beradi va xavfsizlikka o'z-o'zidan ta'sir ko'rsatuvchi faktorlar. Mintaqaviy xavfsizlikni ikkita tomoniga bevosita bu loyihalar xizmat qiladi. Birinchi boyaga aytgandek, energetika sohasida diversifikatsiyani juda kuchaytiradi har bir mamlakat uchun. Chunki boyaga aytgandek, faqatgina uglevodorodlar bilan bog'lanib qolmay, elektr energiyasini ham transport qilish va bo'lishish, almashish imkoniyatlari paydo bo'ladi. Birinchidan ikkinchidan regional xavfsizlikda eng harbiy xavfsizlikdir. Chunki Afg'onistondagi bugungi holat ko'rinib turibdi. Buni Xitoy ham juda yaxshi tushunib turibdi. Ularga bu holatni yengib o'tishi eng asosiy maqsadi, eng asosiy yo'li ularda iqtisodiy imkoniyatlarni kengaytirish. Ya'ni o'sha infrastruktura loyihalari orqali yoki boshqa energetika loyihalari orqali u yerda agar ish o'rinlari ko'paysa, siyosiy barqarorlik ham, ijtimoiy barqarorlik ham o'sha yerda kuchayadi. Ya'ni buni bir nechta tomonlari bor. Shuning uchun u to'g'ridan-to'g'ri umumiy global xavfsizlikka ham xizmat qiladi va regional xavfsizlikka ham xizmat qiladi. Yana eng muhim tomoni bu Fors ko'rfasi bilan Markaziy Osiyo davlatlari o'rtasidagi aloqalarni yanada kuchaytiradi. Yana bir katta bir kuch markaziga aylanadi. Faqatgina Xitoy, Hindiston, Yevropa deb gapirmaymizda. Fors ko'zlari Markaziy Osiyo mamlakatlarini birlashuv juda katta bir keyingi bir 50-100 yillik narrativlardan biri. Bir narsaga e'tibor berdim-da, mana shuki yaqin orada Afg'oniston ya'ni Taliban hukumatı bilan Pokiston o'rtasida ko'plab to'qnashuvlar bo'ldi-da chegarada. Bu narsa, misol uchun, mana hozir biz temir yo'lni ya'ni Afg'oniston orqali Pokistonga o'tkazmoqchimizda, ya'ni ko'ryapmizki, Taliban va o'sha Pokiston orasida qandaydir baribir ziddiyatlar bo'lib turibdi chegarada. Bu narsa qanday ta'sir qiladi bu loyihalarga? Bu albatta hammasi o'sha joylardagi kichik-kichik hukumatlarni, elitalarni turli haligi daromad manbalari uchun kurashlardan iborat topgan narsalar. Bu global Afg'oniston hukumati yoki Pokiston hukumati o'rtasidagi ziddiyat emas. O'sha degan mahalliy bir ma'lum bir kichik-kichik guruhlarning o'rtasidagi kurash, chunki juda ham cheklangan daromad manbalari bor va ularni bittasi tranzit, o'sha yerdan o'tayotgan yuklarning tranziti va boshqa. Shularni nazorat qilish bu ustidagi asosiy to'qnashuvlar shu. Birinchisi, ikkinchisi albatta to'g'ri, Pokiston doim Afg'onistonni nazorat qilib kelgan va razvedka manfaatlari uchun ko'p ishlatgan. Shuning uchun ham bu nazoratni davom ettirish niyati bor, uni qo'ldan berish imkoni nima deydi, hech Pokistonni Afg'onistonni o'zini ta'sir doirasidan chiqarib yuborish hech niyati yo'q. Shuning uchun ham bu to'qnashuvlar bo'lib turadi. Afg'oniston bo'lsa, naoborot, kechirasiz, ya'ni o'zining suverenligi uchun kurash imkoniyati qo'lga kiritmoqchi va uchun kurashni olib bormoqchi ham. Shu asosan. Yana bitta qo'shimcha, agar biz hozir ko'p tomonlama loyihani haqida gapiradigan bo'lsak, ikkita davlat o'rtasidagi ziddiyatlar boshqa o'yinchilarga ta'sir ko'rsatadi albatta degani emas, tushunyapsizmi? Masalan, mana Transafg'on temir yo'lda, Transafg'on temir yo'lining uchta tomoni bor. O'zbekiston, Afg'oniston va Pokiston. O'zbekiston nafaqat Afg'oniston bilan, balki Pokiston bilan ham alohida muzokaralar olib borgan, alohida kelishuvlarga ega bo'lgan va bir necha yil avval hatto Pokistonning
transport tizimidan foydalanish bo'yicha ham alohida kelishuvga ega bo'lgan. Pokiston bilan preferensiyalashgan savdo bo'yicha ham kelishuvlarga ega. Ya'ni Afg'oniston va Pokiston o'rtasidagi o'tkinchi vaqtinchalik ziddiyatlar turli xil faktorlarga ko'ra boshqa o'yinchilarning manfaatlariga ta'sir ko'rsatmaydi. Chunki bu yerda boshqa kelishuvlar ham bor-da va bu kelishuvlarni zimmasiga olgan Pokiston albatta ularni bajarishga majbur bo'ladi. Aksincha boshqa o'yinchilarning manfaati bu yerda barqarorlik o'rnatishga ta'sir qiladi. Ha, mana agar siz o'sha Pokiston portlarida ko'plab o'sha Afg'on yuklarini ushlab qolishi vaziyat bilan bog'liq vaziyatni nazarda tutib aytayotgan bo'lsangiz, bir necha oy mobaynida to'g'ri qiynaldi Afg'on biznesi juda ham katta talafotlarga ega bo'ldi, lekin baribir bu masala sekin-sekin bilan yechildi. Baribir Pokiston qaysidir ma'noda o'zini o'sha cheklovlarni qayta ko'rib chiqishga muayyan bir erkinlik, muayyan bir yengilliklar berishga yo'l tutyapti-da. Bu doimo shunday bo'lib turadi degani emas. Yana bitta kichkina bir faktorni aytib o'tmoqchi edim. Hatto mana kuzatuvlarim bo'yicha Talibonlarning juda ham giperaktivligi mana biroz hayratga ham solyapti. Chunki mana Taliban kelgandan keyin ko'p loyihalar taqa-taq to'xtaydi degan farazlar bor edi. Qaytanga jonlandi. Shu jumladan qaytanga mana transportda ayniqsa trekida juda ham katta jonlanishni kuzatyapmiz va hatto Talibonlar mana Vahan koridori degan yana bitta qiziq bir mavzu bor. Vahan koridorini. Ha, Xitoyga to'g'ridan biz unutmasligimiz kerak. Ha, kichkinagina Vahan vodiysi bor. To'rtta mamlakatni juda ham zich, juda ham murakkab relyefda joylashgan, o'sha Pomirda joylashgan, tog'li katta yo'l yo'q. Eskitan o'sha ekipaj yo'li o'tgan, lekin o'sha avvaldan, lekin avtomobil yura oladigan yo'l umuman yo'qda. Hatto mahalliy aholi ham yo'q edi. Yo'lsizlikdan qiynaladi. Hozir asfalt qilsa bo'ldi, o'sha darajaga olib kelib qo'ydi. Hozir endi trekni shu xuddi shu vaziyatni aytmoqchi edim. Balki kimdir e'tibor bermagan bo'lishi mumkin, chunki O'zbekiston ommaviy axborot vositalarida bu narsa umuman yoritilgani yo'q. Lekin Afg'on ommaviy axborot vositalarida qisman Eronnikida ham juda ham faol yoritildi. Mana oxirgi yillardagi, oxirgi kuz o'tgan yilning kuzida va joriy yilning yanvar-fevral oylaridagi ma'lumotlarni e'tiborga oladigan bo'lsa, shiddat bilan Taliban Xitoyni qarshiligiga qaramasdan, endi to'g'ridan-to'g'ri qarshi emas, lekin Xitoy xayrixoh emas de chegara ochishga. Biz bilamiz, o'sha Vahan vodiysi bu o'sha chegara. Afg'onistonning Xitoy bilan to'g'ridan-to'g'ri chegarasi bor aslida. Juda ham katta o'sha davonlardan 400 km uzunligi, eni taxminan 50 km. Ikki qismli mana shu trek, ha, o'sha qilib o'zlari qirib mana biz qildik va deyarli o'sha bitirdik degan mazmundagi bayonotlarni ham berishdi. Bu hayratlanarli hol. Tushunyapsizmi? Bu kerak o'yinchi Xitoyga hozir bir hisobdan vizov nima deydi? Ana shu chaqiriq bilan chiqyapti-da Taliban ham. Yo'q, bizga nima uchun bu mavzuni ko'tardim? Talibonlarning motivi, misol men ko'rayotgan motiv bu yerda Pokistondan transport bog'liqligini kamaytirish. Chunki mana Pokiston bilan baribir orada munosabatlar sovuqlashib, iliqlashib turadigan dinamika bor. Shuning uchun to'g'ridan-to'g'ri yo'l ochiladigan bo'lsa, endi bu albatta fantastika bo'lib tuyulishi mumkin, lekin hamma narsa bo'lishi mumkin bizning davrimizda. Noaniqlik shu darajada kuchliki, geosiyosiy ayniqsa. Bu gipotetik teoretik nuqtai nazardan Xitoy uchun juda ham zo'r narsa, chunki Xitoy to'g'ridan-to'g'ri chiqish imkoni. Ammo Xitoy hozir bor investitsiyalarini, bor e'tiborini juda ham katta qimmatbaho boy etib o'tganimdek, loyiha, ya'ni Xitoy Pokiston iqtisodiy koridoriga tikan. Shuning uchun bu Vahan koridorini qurish uchun yana ko'p milliardli investitsiyalar kerak bo'ladi. Ustiga-ustak Xitoyni Afg'oniston bilan chegarani ochirishi bu xavfsizlik faktori bor bu yerda. Qashqar bo'ladi. Bu ha, bu Sinjar Uyg'ur demak viloyati bilan-da chegara. Xitoyni o'zi bilan o'sha Xitoyni o'sha eng g'arbiy qismi bo'lgan Shinjoy o'g'ri viloyati bilan chegara. O'shaning uchun bu viloyat bilan chegarani ochirishi Xitoyni o'ziga o'zi ha, hozircha deylik o'lim uchun prigovor ochib bergandek bo'ladi. O'shaning uchun lekin Talibonlar mana qani shuncha harakatlarni qilyapti. Bu yerda yana boshqa o'yinchilar ham qo'shilyapti. Masalan, Iroq ham o'z navbatida xavf-xirot dastaklayapti. Ha, xavf-xirot temir yo'lini bitkazib, keyin uni
vahangi olib chiqish nimasi rejasi bor. Balkim bu yerda Transavon temir yo'li ham vositachi bo'lishi mumkindir, ehtimol yoki boshqa marshrutlar ko'rib chiqilar. Yoki parallel bo'lib konkurent bo'lar. Ha, men har qalay bu yerda raqobatni ko'proq kuzatyapman hamkorlikdan ko'ra, chunki Eron ham biz uchun yirik raqobatchiga aylanyapti. Agar mana shu yo'l agar qurib bitkazilsa, demak, anchagina raqobat kuchli bo'ladi. Raqobat kuchli. Hozirni o'zida mayda avtomobil yo'llari bilan raqobat bo'ladi. Ha, hozirni o'zida biz Markaziy Osiyo respublikalari siymosida raqobatchilarga ega bo'lyapmiz. Mana shu hozirgi va kelgusidagi geosiyosiy vaziyatlar Transavon yo'lidagi mana shu yo'laklarni loyihasiga qanday ta'sir ko'rsatishi mumkin? Albatta, juda ham katta ta'sir ko'rsatadi. Endi hozirgi narrativlar haqida biz bir gaplarga o'tirib, yana bir marta aytaman. Bu ko'p narsalarga bog'liq. Birinchidan tomonlarni tezroq kelishib, umumiy manfaatlarni o'rtaga qo'yib, umumiy manfaatlar yuzasidan kelishib olishi. Agar shu narsa eng muhim narsa, umumiy manfaatlar ko'rinib, aniqlanib va ular aniq aytilib kelishib olinsa, investitsiya topiladi. Pul uga katta muammo emas. Texnik jihatdan O'zbekiston tarafi ham, Xitoy tarafi ham tayyor. Agar Rossiya qo'shiladigan bo'lsa, bu umuman hech qanday muammo bo'lmaydi. Texnik jihatdan muammo yo'q. Faqatgina hozir umumiy manfaatlarni aniq aytib, tezroq kelishib olish kerak. Shu hammada. Endi ko'rib turibsiz, bu yerda boya aytganimizdek juda ko'p faktorli, ko'p tomonlama muzokaralar, chigal, ha, muzokaralar ketyapti. Shuning uchun ko'ramiz, endi umid qilamiz, bu narsa bo'ladi. Lekin albatta qaysi faktorlar bugungi kunda eng katta faktor albatta energetik resurslarni tranziti va ishlab chiqishi, ya'ni ishlab chiqish qobiliyati juda ham katta ahamiyatga bo'g'iladi. Chunki aytaylik Turkmanistonda, Eronda juda ham katta bor desak, O'zbekiston o'zida yo'q. Bu Qozog'iston bilan Rossiyadan keladigan energetik resurslarga tayangan bo'lish kerak. Shuning uchun masalalar ko'p, ochiq masalalar bor. Endi hozir o'zi yaqindagina juda ham yirik geosiyosiy portlashni guvohi bo'ldik. 2022-yilda Rossiya Ukrainaga bostirib kirish fonida Rossiya umuman bu narsa hatto Markaziy Osiyoda transport arxitekturasini ham juda ham jiddiy o'zgarishga sabab bo'ldi. Yaqindagina bo'lgan voqea. Nima uchun hozir biz Rossiyani ko'p turga oldik? Bir hisobda bu ham trigger vazifasini o'tadi-da. Mana shu katta geosiyosiy portlash ham Rossiyani janub tomonga yuz burishiga va shu fonida qisman bo'lsa ham o'sha Transavon magistraliga qiziqish bildirishiga ham sabab bo'lgan. Menimcha bu yerda men juda ham katta salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'lgan voqea hodisalar yuz beradi degan fikrda emasman. Aksincha biz uchun yo'l ochib beruvchi naqalar voqea hodisalar ko'proq hozirgi kunda, chunki mana yana bir bor takrorlayman, ham bizning qo'shni mamlakatlarimiz O'zbekiston tranzitiga bog'lanib qolgan qo'shni mamlakatlarimiz bor. Qisman o'sha boshqa qo'shni mintaqalar bor O'zbekiston tranzitiga bog'lanib qolgan va bu narsa ham baribir loyihani tezlashishiga balki qisman bo'lsa ham ta'sir ko'rsatishi mumkin. Lekin to'g'ri, biz realist bo'lishimiz kerak. Toki investor, ya'ni pul tikadigan, mana hatto Xitoyning o'zi mana 25 yillik mundoq qaraganda loyiha Xitoy Qirg'iziston O'zbekiston temir yo'lini sarkam chorak asrdan buyon havoda muallaq osilib turgan va lekin keyin mana o'sha Ukraina urushi boshlanganda va Xitoy o'zini o'sha alternativ quruqlikdan o'tadigan alternativ koridorlarga ko'proq e'tibor qaratish boshlagan fonida Xitoyni dastagi bilan baribir shu yo'l yana jonlandi, shu koridor bo'yicha muzokaralar va hozir baribir qarang, moliyaviy sababga ko'ra Qirg'izistonda mana masalan moliyaviy resurslarni moliyaviy nuqtai nazardan kelisha olmasligi nuqtai nazardan bu loyiha haligacha boshlangani yo'q. Vaholanki hamma narsa tayyor, texnik iqtisodiy asoslari ham tayyor, marshruti ham aniqlangan. Mana anaqani Koreyani uzun keyini ham aniqlashtirilgan, boshqa faktorlar hammasi tayyor, lekin o'sha moliyaviy resurs. O'shaning uchun bu yerga ham aniq investorlar topilmaguncha bu xalqaro moliyaviy institutlar bo'ladimi, bu alohida davlatlar bo'ladimi, masalan, Ummonga o'xshagan va hokazo. Bu narsani amalga oshadi deb to'g'ridan-to'g'ri bashorat qilish qiyin albatta. Menimcha eng katta bir risk yoki juda katta bir xavf deb qaraydigan bo'lsak,
bu İsrail bilan umum Arab qarshiligi juda ham katta xavf bugungi kundagi va bu xavf menimcha kengayib boraveradi, uni masshtabi ortib boraveradi va bu shu tufayli Suvaj kanalini xalqaro savdodagi yo'li pasayib boraveradi va umuman Qizil dengizni chunki demakki alternativ yo'l topish kerak bo'ladi. Shuning uchun bu konflikt 1 yil, 2 yil, 3 yilda tugamaydi. Bu juda ham xavfli konflikt. U kengayib ketsa juda ham katta bir talofatlarga olib keladi. Butun dunyo uchun mojarolarga ketdi. Aynan sivilizatsiyalar to'qnashuvi deb qalishimiz kerak bo'ladi bu konfliktga. Shuning uchun eng katta xavf so'ragan mana shu. Endi lekin Nargizani fikrida jon shu shundaki bu xavf aynan shu loyihalarni tezlashtirishga sabab bo'ladi. Xo'p, avvalo vaqt ajratib kelganingiz uchun kattakon rahmat. Keyingi ko'rsatuvlarda sizlarni ham kutib qolamiz. Azizlar, siz daryozni kuzatdingiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.